Nadir Muhammed İbn Din Muhammed İbn Canibek Sultan 1592 yıl. Bazı manbalarda 1593 yılda tug'ilgan deyiladi. Ona tomonidan Nadir Muhammed Xon'un kelib chiqishi Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin avlodlari bo'lgan sayyidlarga borib taqaladi. Bu haqida ko'plab tarixiy asarlarda aniq ma'lumotlar keltirib o'tilgan. Xususan tarixi Muqimxoni asarida shunday bayon etiladi. Shayboniy Abdulmo'minxon Mashhadni egallash davomida juda ko'p qirg'inliklar qilayotgan edi. Bu shaharda payg'ambar avlodlari, sayyidlar xonadoni vakili Imom Ali Muso Rizo avlodlari istiqomat qilar edi. Ular shahardagi vaziyatni eshitib, Din Muhammadxonning oldiga borib, shunday dedi: "Mening bir qizim bor. Agar meni va oilamni bu qirg'indan qutqarsang, qizimni senga nikohlab beraman." Shundan so'ng Din Muhammadxonning aralashuvi bilan o'z qizi Shahribonu begimni Din Muhammadga nikohlab beradi. Ashtarxoniylar sulolasi davr hukmdorlaridan biri bu Nadir Muhammad hisoblanadi. Nadir Muhammad 1642-1645 yillar oralig'ida davlatni boshqargan hukmdordir. U Ashtarxoniylar sulolasini dastlabki hukmdorlardan biri bo'lgan, lekin hokimiyat taxtini boshqara olmagan Din Muhammadning farzandi hisoblanadi. Bu shaxsni otasi Din Muhammad sulolani ilk vakillaridan biri bo'lmiş Jonibek Sulton bilan birgalikda o'zini qarindoshi Abdullaxon davrida Xorasonda hukmronlik qilgan va Nadir Muhammad ham ana shu Xorasonda Din Muhammad oilasida dunyoga keladi. Nadir Muhammadning bolaligi haqidagi ma'lumotlar manbalarda juda kam, deyarli saqlanib qolinmagan va kam to'xtalib o'tilgan. Lekin shunday bo'lsa-da, ayrim siyosiy voqealar tilga olingan vaqtda bu shaxs haqida ma'lumotlar keltirib o'tilgan. Din Muhammadxon Xorasonda Safaviylar bilan bo'lgan jangda o'ldirilgandan keyin uning o'g'illari Imomquli va Nodir Muhammad hamda xotinini Din Muhammadxonning sodiq xizmatkori Haq Yasovul jang maydonidan olib qochadi. Ikki shahzodani ot ustidagi xurjunning ikki tomoniga solib olib qochayotgan paytda dushman tarafidan otilgan o'qning biri kelib Nodir Muhammadning oyog'iga tegadi va u jarohatlanadi. Buning natijasida Nodir Muhammad umrbod bir oyog'i oqsoqlanib yurishga majbur bo'ladi. Shunday voqealardan biri Muhammad Yusuf Muhammad Munshiyning Tarixi Muqimxoni asarida keltiriladi. Unda yozilishicha Din Muhammad Abdullaxon o'limidan so'ng uning hokimiyatining vorisi bo'lgan Abdulmo'min davrida boshlangan siyosiy nizolar davrida Abdulmo'min o'limidan so'ng Din Muhammad Xorasonda hukmronlik qiladi va o'sha davrda Xorasonga Eron Safaviylarining ta'siri oshib ketadi va Abbos I Xorasondagi o'sha Din Muhammad boshqaruvi ostidagi harbiy qalalarga o'zining yurishini boshlaydi. Va mana shu yurishlarda Din Muhammad mag'lubiyatga uchraydi va mag'lubiyatga uchrab chekinayotgan vaqtda Anhui oralig'ida qaroyi qabilalar tomonidan o'ldiriladi. Manbalarda keltirilishicha, ana shu voqealar, siyosiy voqealar tilga olingan vaqtda Nadir Muhammad haqidagi ma'lumotlar ilk marotaba tilga olinadi. Ularda yozilishicha, Din Muhammad qochib ketayotgan vaqtda Nadir Muhammad va uning akasi Imom Quliqon ham albatta endi yengilda uning otasi qochishga majbur bo'ladi. Ular ham Din Muhammadning ishonchli amirlaridan biri bo'lgan Haqquli Yasavul uni Imom Quliqonni va uning ukasi Nadir Muhammadni otning xurjuniga solib o'sha jangdan olib chiqishga muvaffaq bo'ladi. Ana shu otning xurjuniga solib ularni olib ketayotgan vaqtda dushman tomonidan, askarlari tomonidan otilgan o'q Nadir Muhammadning oyog'iga tegadi. Va shu tariqa butun umrga Nadir Muhammad
oyog'idan jarohat olib, cho'loq, ya'ni oyoq jarohati bilan butun umrga oqsoq bo'lib qoladi. Aynan mana shu ma'lumot bilan, mana shu siyosiy jarayonni yoritish bilan manbalarda Nodir Muhammad haqidagi ma'lumotlar tilga olina boshlanadi. Keyingi jarayonlarda bu ma'lumotlar ko'payganligini ko'ramiz. Chunki Nodir Muhammad endi siyosiy jarayonlarga asta-sekinlik bilan aralasha boshlaydi. Ayniqsa, Boqi Muhammadning o'limidan so'ng sodir bo'lgan jarayonlarda u batafsil u haqida ma'lumotlar keltiriladi. Chunki Boqi Muhammad 1605-yil vafotidan so'ng hokimiyatni uning ukasi Vali Muhammad egallagandi. Vali Muhammad bungacha Balxda hukmronlik qilardi, Balx hokimi edi. U Buxoro hokimiyat taxtini egallaganidan so'ng, o'sha Buxorodagi amaldorlar bilan biroz kelisha olmaydi. Natijada unga qarshi tez-tez fitnalar uyushtirila boshlaydi. Endi bilamizki, albatta fitnalar tashkilotchisi bo'lgan amaldorlar kimnidir, qaysidir sulola vakilini o'zlari bilan olib, uni taxtga o'tkazishga harakat qiladi Vali Muhammad o'rniga. Ana shunday jarayonga Nodir Muhammad, Imom Qulixon ham qo'shilib qoladi. Shunday qilib, Buxoroning Ashtarxoniylar sulolasiga mansub xoni Din Muhammad Xon Mirzo Said Abu Talibning qiziga uylanib, undan Nodir Muhammad Xon ismli farzand dunyoga keladi va kelajakda uning farzandlari Said, ya'ni payg'ambar avlodlari unvoniga ega bo'ladi hamda Buxoro xonligi taxtiga o'tirib, uni 1642-1645-yillarda boshqaradi. Aynan Nodir Muhammad taqdirini ko'radigan bo'lsak, bilamizki o'sha davrda doimiy jang jadallar kechgan, Buxoro va Xiva o'rtasida o'zaro hudud talashlar, undan tashqari bir-birini o'sha boyliklarni talashlar doimiy kesib ketgan. Aynan Nodir Muhammadning keyingi hayotini ko'radigan bo'lsak, u hokimiyat tepasiga kelishi bu 1642-1645-yillarga to'g'ri keladi. Ya'ni akasidan keyin. Akasi Imom Qulixonni bilamizki 1611-1642-yillarda taxtni boshqargan. Aynan akasining vafotidan so'ng hokimiyat tepasiga Nodir Muhammad keladi. Bir necha marotaba isyon ko'tarilishi natijasida har safar bostirilgan isyonda Vali Muhammad ular tarafini oladida oxir oqibat ularni, ya'ni Nodir Muhammadni, Imom Qulixonni ushlab turish, qo'lda ushlab turish, amaldorlarni o'sha ta'siri bilan isyon ko'tarmasligini oldini olish uchun viloyatlarga hokim sifatida yuboradi. Chunonchi ana shunday jarayonda Nodir Muhammad ham Balx viloyatiga hokim qilib yuboriladi. Va unga Vali Muhammad tomonidan otalik tayinlanadi. Mana shu siyosiy jarayon, mana shu holat Nodir Muhammadning ilk kattaroq bir viloyatda o'zining siyosiy nufuzini o'rnatishga, ya'ni kimlik davrini boshlashiga, siyosatda bir alohida shaxs sifatida o'rin olishiga imkon yaratib beradi. Balx viloyatidagi ana shu davrdagi hukmronlik unga keyinchalik ko'proq eshiklar yo'lini ochadi. Chunonchi Vali Muhammad bilan Imom Qulixon o'rtasida, ya'ni Nodir Muhammadning akasi Imom Qulixon o'rtasida sodir bo'lgan jarayonlarga nazar tashlaydigan bo'lsak ham, Nodir Muhammadning Balxdagi hukmronligi unga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni Imom Qulixonga u yordam beradi. Keyinchalik Vali Muhammadga qarshi isyon ko'tarilishi, uning Eronga qochib ketishi, Eron safafiylaridan yordam olib, yana o'sha qaytib kelib, Imom Qulixonga qarshi harbiy harakatlarni boshlagan vaqtda Imom Qulixon Balx hokimi o'zining ukasi Nodir Muhammaddan yordam so'raydi. Nodir Muhammad Balx kuchlari bilan kelib, Imom Qulixonga yordam beradi va Imom Qulixonning Vali Muhammad ustidan qozonilgan g'alabasida eng katta rol o'ynaydi. O'sha davr siyosiy jarayonidagi Nodir Muhammadning nufuzini mana shu holat ham ko'rsatib beradi. Endi bizga e'tiborli qiziq tomoni shundaki, bu ikki aka-uka o'rtasidagi munosabat qanday bo'lgan? Mana yuqorida aytib o'tildi, Nodir Muhammad Balxda hukmronlik uzoq vaqt hukmronlik qilgan davrda uning siyosiy nufuzi anchayin oshgandi. U hatto markaziy hokimiyatda o'zining o'rniga ega bo'lib, Imom Qulixonga qarshi harakat qilib, hokimiyatni olishi mumkin edi. U shunday ish qildimi degan albatta savol tug'iladi. Manbalarga nazar tashlaydigan bo'lsak, Nodir Muhammad o'zini akasiga nisbatan
bu işlerini amalga oshirmaganligini ko'ramiz. Ya'ni boshqa aka-ukalar o'rtasidagi hokimiyatda nufuzga ega bo'lgan aka-ukalar undan oldingi yoki undan keyingi davrdagilarga nisbatan solishtiradigan bo'lsak, bu jarayon juda ham sus bo'lganligini, ijobiy ma'noda sus bo'lganligini ko'ramiz. Manbalarda keltiriladiki, bir safar Imomqulixon Balxga tashrif buyuradi. Tarixi Muqimxoniy asarida bu haqida ma'lumot keltiriladi. Balxga tashrif buyuradi. Nadir Muhammad akasini juda katta tantanavor kutib oladi. Va unga kelganidan so'ng Balx saroyida hadiyalar beradi. O'sha hadiyalarni orasida 8 ta xizmatkor bor edi. 8 ta qul xizmatkor bor edi va ularni qator qilib qo'yib, bularni xizmatkorlarni Imomqulixonga hadiya o'sha qilishini aytadi-da, o'sha 8 tasining 8 ta xizmatkorning 9-inchisi bo'lib oxirida o'zi turadi. Ya'ni bu bilan men Imomqulixonning xizmatkoriman, sizni xizmatkoringizman, qulingizman degan ma'noni keltirib chiqarishga harakat qiladi. Nodir Muhammadxonning 12 o'g'li bo'lganligi bizga ma'lum. Uning o'g'illaridan Abdulaziz Sultan, Bahron Sultan, Abdurrahmon Sultan, Alloh quli Sultan, Abdul G'ani Sultan, Abul Qosim Sultanlarning nomlari ma'lum. Qizlaridan esa faqat Shamsiya Bonu haqida ma'lumotlar mavjud. Aynan Nodir Muhammadni qisqa muddatli boshqaruvda nima uchun bunaqangi vaziyat yuzaga keldi deydigan bo'lsak, u davlat ishlariga to'laqonli aralashmadi. Shuhrat parastligi va boylik ko'chligi shu bilan bir qatorda farzandlarining hattoki undan ko'rishimiz mumkinki, undan 12 nafar o'g'il va 1 nafar qiz borligi tarixiy ma'lumotlarda keltirilgan. Abdul Qosim, Abdul Aziz, Abdul G'ani kabi va shu bilan bir qatorda Shamsiya ismli qizi ham borligi keltirilgan tarixiy adabiyotlarda. Aynan farzandlarining tarbiyasiga to'laqonli e'tibor bermaganlik, davlat boshqaruvini to'laqonli isloq qilmaganlik natijasida keyinchalik aynan o'g'li tomonda otasining hukmronligi davrida 3 yil endi to'lgan bo'lsa ham siyosiy isyon ko'tarildi. Natijada esa Nodir Muhammadxon keyinchalik sarson va sargardonliklarda dastlab Balx hokimi, keyinchalik Eronga qochib ketishi, ichki xavflarda o'zi siyosiy ustamonlik bilan hal qilmasdan turib chetdan yordam so'rash holatlari ham bo'lgan. Buni yuqorida aytib o'tdik. Boburiy hukmdorlardan yordam so'rash yoki Eron hukmdorlaridan, Safaviylardan yordam so'rash hollarini ham kuzatgan bo'lishimiz mumkin. Aynan shuning uchun ham viloyat hokimlari doimiy tarzda uni qo'llab-quvvatlamagan. Buxoro xonligi hukmdori Imomqulixon o'z hukmronligining oxiriga kelib ko'r bo'lib qoladi va ukasi Nodir Muhammad foydasiga taxtdan voz kechishga qaror qiladi. Ikki tantanali taxtga chiqish marosimi o'tkazildi. Bittasi Samarqandda, keyin Buxoroda. Nodir Muhammad taxtga o'tirishdan oldin Balx xoni bo'lgan. Nodir Muhammadxon davrida mamlakatda ichki nizolar kuchayib, hatto farzandlari ham unga bo'ysunmay qo'ygan. Bunga uning o'ta takabburligi, mol-mulki o'chligi, qaysarligi sabab bo'lgan. Ba'zi manbalarda u haddan tashqari dimoqdor va tamagir xon bo'lgan deyiladi. Bu esa aholining umumiy noroziligini keltirib chiqargan. Bundan tashqari shimoldan ko'chmanchilar mamlakat hududiga hujum qilib, uni talon-taroj etmoqda edilar. Nodir Muhammadxon Movarounnahr hududlarini o'zining 12 o'g'li o'rtasida taqsimlab beradi. Bu bilan u mamlakatdagi siyosiy tarqoqlikni yanada halokatli tus olishiga sababchi bo'ladi. Hukmronligining so'nggi davrida Imomqulixonning hukmronligining so'nggi davrida xastalik tufayli Imomqulixon oxir-oqibat hokimiyatni Nodir Muhammadga topshiradi. Ya'ni Nodir Muhammadni Balxdan chaqirib olib kelib, 1642-yilda milodiy 1642-yilda hokimiyatni Nodir Muhammadga tantanavor topshiradi. 1642-yildan 1645-yilgacha Nodir Muhammadning siyosiy hukmronlik davri bo'ladi. Ya'ni mana shu yillar oralig'ida hukmronlik qiladi. E'tiborli tomoni juda qisqa vaqt hukmronlik qiladi. Endi savol tug'iladi. Shuncha yillar davomida 1611-yildan siyosiy jarayonda
Baliqdagi hokimiyatini mustahkamlagan Nadir Muhammad 1645-42 yilgacha Baliqda hukmronlik qildi, lekin markaziy hokimiyatda atigi 3 yil hukmronlik qildi. Nimaga bu o'sha qisqa vaqt davom etdi degan savol tug'iladi? Albatta, Nadir Muhammad hokimiyat taxtiga chiqqanidan so'ng bir qancha siyosiy o'zgarishlarni boshladi. Bu turli xil qaraladi bunday amalga oshirgan siyosiy o'zgarishlariga. Chunonchi u hokimiyat tepasiga kelishi bilanoq butun mamlakat hududini, viloyatlarni o'zining 12 nafar o'g'li va 2 nafar jiyaniga taqsimlab beradi. Manbalardagi ma'lumotlarga qaraganda, ya'ni o'g'illarni viloyat hokimlari etib belgilaydi. Endi buni ikki xil ma'noda tushunmoq kerak. Albatta, bundan ko'zlangan maqsad siyosiy tarqoqlikka barham berish. Ma'nosida ham bunga o'sha baho berish mumkin. Sababi shundayki, Imomqulixonning so'nggi hukmronlik davrlarida Buxorodagi siyosiy vaziyatga nazar tashlaydigan bo'lsak, viloyat hokimlarining nufuzi keskin oshib ketgan. Ya'ni ular markaziy hokimiyat, hukmdor nufuzi biroz pasaygan, viloyat hokimlarining nufuzi oshib ketgan. Chunki moddiy jihat viloyat hokimlarida borgan sayin to'planib borayotgan. Misol uchun Imomqulixon davriga oid bo'lgan manbalarda, o'z navbatida ayniqsa hujjatlarga nazar tashlaydigan bo'lsak, viloyat hokimlari markaziy hokimiyatga qarashli bo'lgan amlok yerlarini, ya'ni davlat yerlarini sotib olinganligi haqidagi hujjatlarni juda ko'p uchratamiz. Misol uchun Yalangtosh Bahodir Samarqand viloyatidagi juda ko'plab yerlarni, davlat yerlarini xususiy mulk sifatida o'zi sotib oladi. Yoki boshqa viloyat hokimlari ko'plab yerlarni sotib oladi. Bu o'z navbatida bu viloyat hokimlarining nufuzini keskin ko'tarib yuboradi. Endi markaziy hokimiyat kuchsizlanyapti. Viloyat hokimi boshqa bir qabila yetakchisi, o'z navbatida o'sha boshqa bir urug' yetakchisi yoki boshqa bir o'sha shaxs amaldor markaziy hokimiyatga bog'liq emas edi Imomqulixon davrida. Endi Nadir Muhammad kelib buni o'sha oldini olish kerak edi. Bunga o'sha majbur ham edi. Chunki yana bir jihat mavjud ediki, Nadir Muhammadni bu o'sha yo'l qo'ygan xatosi ham bo'ldi, desak ham bo'ladi. Chunki Vali Muhammadga o'xshagan siyosat yuritdi. U Baliqda uzoq hukmronlik qilib yurib, Baliqda o'ziga tarafdor bo'lgan amaldorlarni to'plagan. Ya'ni Baliq amaldorlari, Baliq viloyatidagi amaldorlar uni tarafdori. Baliq viloyatidagi amaldorlar barchasi tarafdor. U albatta Buxoroni, ya'ni markaziy hokimiyatga kelib hukmdor bo'lgandan so'ng o'zini atrofiga o'zi ishonib yurgan amaldorlarni qo'yishga harakat qiladi. Natijada Imomqulixon davridagi amaldorlar albatta asta-sekinlik bilan vazifasidan chetlashtirila boshlanadi va o'zini atrofiga o'sha Baliqdagi amaldorlarni qo'ya boshlaydi. Shu nuqtai nazardan viloyatdagi mana shu hokimlarni ham almashtira boshlaydi o'zining o'g'illariga. Endi bu jarayon butun mamlakatdagi oldin Imomqulixon davrida nufuzga ega bo'lgan amaldorlarning Nadir Muhammadga nisbatan munosabatining salbiy jihatga o'zgarib ketishiga sababchi bo'ldi. Nadir Muhammadxon davrida xalqqa nisbatan jabr zulm mislsiz darajada kuchaydi. Bu hol xalqning noroziligiga sabab bo'ldi. Bundan foydalangan ko'chmanchilar Nodir Muhammad xonligining 3-chi yilida Movarounnahrga hujum qilib, Xo'jandgacha yetib keladilar. Nodir Muhammad Xo'janddan ko'chmanchilarni haydab chiqarish maqsadida u yerga o'g'li Abdulaziz boshchiligidagi katta qo'shin yuboradi. Xo'jandga qo'shin tortib ketayotganda Abdulaziz o'z otasiga qarshi fitna uyushtiradi. Abdulaziz Buxoro xoni deb e'lon qilinadi. Abdulaziz saltanatni otasi Nodir Muhammaddan tortib olgan. Bu mudhish voqeadan xabar topgan Nodir Muhammadxon shoshilinch ravishda Balxga jo'nab ketadi. Abdulaziz hech qanday to'siqlarsiz va qarshiliklarsiz Buxoroga kirib keladi. Amaldorlar Abdulazizning xonligini batamom qonunlashtiradilar. Bir jihatdan Nadir Muhammad o'zining hokimiyatini mustahkamlash, o'zi bemalol hukmronlik qilib, markaziy hokimiyatni mustahkamlashga intilsa, bu ishi bilan. Ikkinchi jihatdan o'ziga nisbatan dushmanlarni ko'paytirib boradi. Albatta, ichki dushmanlarni ko'paytirib boradi. Natijada unga qarshi asta-sekinlik bilan isyon
alomatlar ko'zga tashlana boshladi. Isyon alomatlar ko'zga tashlana boshladi. Albatta, bunday isyonlar oxir oqibat Nadir Muhammadning hatto hokimiyatdan ketishiga munda qo'yadi. Misol uchun, Tarixi Muqimxoniy asarida, Matlabut Tolibin asarida yoki o'sha davr haqida ma'lumot beruvchi Ajoyibat Tabaqot asarlariga nazar tashlaydigan bo'lsak, ana shu asarlarda Nadir Muhammadning 1645-yildagi siyosiy jarayonlar haqida so'z bor. Ana shunda yozilishicha Boqibiyus Nadir Muhammadga 1645-yilda isyon ko'taradi. Ya'ni u bu isyonni batafsil rejalashtiradi. Unga ko'ra qozoqlardan bir xon olib kelinish kerak edi va u o'sha olib kelinib u qo'shin bilan kelish kerak edi va markaziy hokimiyatga qarshi ular, ya'ni o'sha kelgan qo'shin Boqibiyus endi o'z navbatida hujum qilyapti, tashqi dushman hujumi bo'lyapti degan fikrni o'rtaga tashlash kerak. Mana shunaqa holat bo'lish kerak edi. Endi buni o'sha bostirish uchun esa Nadir Muhammad qo'shin yuborish kerak. O'z navbatida Nadir Muhammad o'g'li Abdullaziz boshchiligida qo'shin yuboradi. Abdullaziz xon boshchiligida qo'shin yuboradi. Bu qo'shin o'sha joyga boradi va Boqibiyus bilan birgalikda o'sha uchrashadida u joyda aslida isyon bo'layotganligi haqida ma'lumotga duch keldi. Ya'ni isyon bo'layotganligini anglaydi. Va aytiladiki, agar Abdullaziz xon endi isyonchilar uni oldiga o'sha Abdullaziz xon oldiga manbada yozilishicha talab qo'yadi va talabga binoan agar Abdullaziz xon isyonchilar tomoniga o'tib hokimiyatni o'z qo'liga olmaydigan bo'lsa, uni o'sha o'ldirilishi bu isyon yana davom etish haqida aytadi. Va o'z navbatida isyonchilar Abdullaziz xonni bunga majbur qilishadi. Markaziy hokimiyatga yurishga undaydi. Mana shu jarayon natijasida Nadir Muhammad Buxorodan ketishga majbur bo'ldi. Buxorodan ketib, u yana o'zini oldingi hukmronlik qilgan Balxga boradi. Buxorodagi hokimiyat esa Abdullaziz xon qo'liga o'tadi. Bu jarayon juda ham murakkab jarayon hisoblanadi. Buni shunday izohlash kerakki, bu davrda, ya'ni o'zi Nadir Muhammad davrida yo'q, oldindan bo'lib kelgan siyosiy jarayonlar, ya'ni hududiy hokimlarning, ma'muriy hududiy hokimlarning nufuzining oshib ketganligi, mulkdorlarning nufuzining oshib ketganligi bunga sabab bo'ladi. Mana e'tibor beradigan bo'lsak, Matlabut Tolibin asarida shunday ma'lumot uchraydi. Abdullaziz xon davri haqida baribir bu Nadir Muhammad undan oldingi davr uchun xos. O'sha asarda yoziladiki, Abdullaziz xon farmon chiqaradi. O'sha farmonda har 50 tanobga ega bo'lgan yirik mulkdor bitta miltiq davlatga berish kerakligi haqida. Soliq sifatida bitta miltiq berish kerakligi haqida farmon chiqaradi. Endi bu narsa shuni ko'rsatadiki, markaziy hokimiyatda yetarlicha mablag' yo'qligi, o'z navbatida markaziy hokimiyat hatto qo'shinni ham, qo'shin qurollarini ham ta'minotini ham o'z navbatida o'zi hal qila olmasdan buni yirik amaldorlardan olganligi yetarlicha mablag'ning mavjud emas ekanligini ko'rsatadi. Undan tashqari, agar yurish qilinadigan bo'lsa, viloyat hokimlari o'z qo'shin bilan ishtirok etgan, viloyat hokimlarida qo'shin bo'lgan. Bu ham bo'yi yuqorida aytib o'tganimizdek, mulkdorlarni va o'z navbatida ma'muriy hududiy hokimlarning nufuzining balandlashib ketishiga sababchi bo'ldi. O'z navbatida ular qo'g'irchoqqa aylanib qolgan. Buni Nadir Muhammad boshida yo'qotishga harakat qilgan. Lekin afsuski, mana shu jarayoni o'zini o'sha qilgan siyosati unga qarshi bo'lib qoldi. Shoh Jahon ikki o'g'li Murodbaxsh va Avrangzebni katta qo'shin bilan Balxga jo'natib, ularga viloyatni bosib olishni topshiradi. Boburiylarning niyatidan voqif bo'lgan Nodir Muhammad xon ularga qarshi chiqib, Maymana yo'lida jangda yengiladi va Eronga Shoh Abbos ikkinchi panohiga qochadi va u yerda 2,5 yilcha qolib ketadi. Endi Nadir Muhammad Balxga qochib boradi. Buxoro markaziy hokimiyati, markaziy hokimiyatni qaytarib olish uchun yana harakat boshladi. Nadir Muhammad bu yo'lda hatto tashqi o'zini oldin ittifoqchisi bo'lgan davlatlardan yordam olishga harakat qiladi. Chunonchi u bu yo'lda Hindistondagi Boburiy Shohjahondan yordam so'raydi. Lekin uzoq yillar davomida Shohjahon Balx
viloyatini egallashga harakat qilib yurgandi va bu Ashtarxoniylar sulolasi sulola vakillari o'rtasida bo'layotgan bu jarayondan u munosib foydalanib qolishga harakat qiladi. Va o'z navbatida o'zining o'g'illari Murodbaxsh va Avrangzeblarni yuboradi. Aksincha bularni yordam uchun emas, balki baliqni bosib olish uchun yuboradi. Endi bundan xabar topgan Nadir Muhammad o'zini o'g'lini ularga qarshi yuboradi. Balx viloyatida Balx viloyat qo'shini bilan yuboradi, lekin yo'lda bo'lgan jangda o'g'li mag'lubiyatga uchraydi va Shohjahon oldiga Shohjahonning ikki o'g'li asir qilib Nadir Muhammadni o'g'lini yuboradi. Ularga qarshi tura olmagan Nadir Muhammad Eronga qochishga majbur bo'ladi. Shoh Abbos II huzurida panoh topadi. Nadir Muhammadni Shoh Abbos II juda katta tantanavor kutib oladi. Ya'ni 2 soatlik manbalarda yoziladi, 2 soatlik yo'l oldindan uni chiqib kutib olib, butun bir amaldorlarni, saroy ayonlarini yo'l bo'ylab qo'yib, kutib olib juda katta tantana bilan kutib oladi. Poytaxtga yaqinlashib borar ekan, poytaxtda Nadir Muhammad sharafiga katta mushakbozlik qilinadi. Katta tantanavor kutib olib, Nadir Muhammadni alohida saroyga belgilaydi, unga nafaqa tayinlaydi va o'z navbatida uni saroyda katta mehmon qiladi, juda uzoq vaqt, ya'ni 2,5 yil o'sha Abbos II saroyida bo'ladi. Bu davrda Boburiylar Balx viloyatini 2 yil g'orat qilishgan. Muttasil janglar, mamlakatdagi ocharchilik, qattiq qish Hindistonlik askarlarga salbiy ta'sir qilgandan so'ng, Shohjahon askarlarini Hindistonga chaqirib olishga majbur bo'ladi. Balxni esa Erondan taklif etilgan Nodir Muhammadxonga topshiradi. Bu Nodir Muhammadxonning o'g'illarini yana tashvishga solib, ularni birlashishga majbur qiladi va Abdulazizxon ukasi Subxon qulini Balxga noib etib tayinlaydi. Butun hukmronligi davrida juda qisqa vaqt markaziy hokimiyatda hukmronlik qilgan, lekin uzoq vaqt Balxda hokim bo'lib yurgan davrda albatta ko'plab islohotchilik ishlarini amalga oshirgan. Bu shaxs faqat umri jangu jadallar bilan o'tmagan. Chunonchi manbalarda bu haqida juda ko'plab ma'lumotlar bor. Misol uchun Risolai Dar Bayoni asosiy Balx nomli asarga qaraydigan bo'lsak, bu asarda Balxdagi barcha binolar, Balxdagi imoratlar bilan birgalikda Nadir Muhammadning Balxda qilgan qurilish ishlari haqida ma'lumot beriladi. Chunonchi aytadiki, biroz bo'rtiribroq ma'lumot beradi. 500 ming dona daraxt o'tkazganligi haqidagi ma'lumotlar bor bu asarda. Bugungi kunda Sharqshunoslik institutida, qo'lyozmalar fondida saqlanadi ushbu asar. 500 mingta daraxt o'tkazganligi, obod qilganligi, Balx shahri atrofida uning ko'plab chorbog'lari bunyod etilganligi haqidagi ma'lumot keltiriladi. Yoki ajoyib at-tavoqat asarda ham Nadir Muhammad, Muhammad Tohirni tomonidan yozilgan ushbu asar Nadir Muhammad byuroga binoan uning o'sha asarda ham Nadir Muhammadning bunyodkorlik ishlari, Balxdagi bunyodkorlik ishlari haqida ma'lumotlar keltirilgan. Qurgan madrasalari, qurgan imoratlari haqidagi ko'plab ma'lumotlarni uchratamiz. O'z navbatida uni topshiruviga binoan Bahrul Asror asari yozilganligini ham ko'rishimiz mumkin. Yuqoridagi asarlar Muhammad Tohirning ajoyibot tavoqat asari ham aslida Risolaidar bayon asosiy binoi Balx asari ham aslida Nadir Muhammad byuroga binoan yozilgan. Yuqoridagi Bahrul Asror asari ham Mahmud ibn Valini asari ham uni byuroga binoan yozilgan. Bahrul Asror asarida ham o'z navbatida Nadir Muhammadning nafaqat siyosiy faoliyati, balki uning boyitganday madaniy javhada, ma'naviy javhada qilgan ishlar haqida ma'lumotlar keltirilgan. To'g'ri, bu hukmdorga binoga atab yozilgan bu asarlarda uning shaxsi ko'tarilganligi tabiiy albatta. Bu o'sha tarixiy haqiqat, tarixiy jarayon bu bo'lishi tabiiy. Lekin shunday bo'lsa-da, bu asarlarda uning haqiqiy qilgan ishlar haqida so'z boradi. Poytaxt Buxoroda o'zini siyosiy faoliyatini hukmdor sifatida boshlagan davrdagi islohot jarayonlariga nazar tashlaydigan bo'lsak, bu davrda u ko'p ishlarni amalga oshira olmadi. Sababini buni shunday keltirish mumkinki, chunki manbalarda bu haqidagi ma'lumotlar juda ham kam.
Buni tarixchilar shunday izohlaydiki, o'z davr manbalarida uning qisqa vaqt hukmronlik qilganligi va mana shu qisqa vaqt hukmronlik qilgan davrdagi siyosiy islohotlar amalga oshirilib, boshqa jabhadagi islohotlarga vaqtning kam qolganligi va amalga oshirgan siyosiy islohotlari ma'muriy hududiy hukmdorlar tomonidan, amaldorlar tomonidan yaxshi kutib olinmaganligi. Unga qarshi norozilik harakatlarining kuchayib ketganligi va tez-tez isyonlarning sodir bo'lib turganligi bilan izohlanadi. Muhammad Yusuf Munshiyning yozishicha, Nodir Muhammadxonning yuk ortilgan 600 tuyasi, 8 ming ajoyib tulpori, 80 ming qorakol qo'yi bo'lgan. Nodir Muhammadxonning xazinasida farangi barxit matolarga to'la bir necha sandiqlar saqlangan. O'zi bilan ketish bilan bir qatorda o'sha tarixiy ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkinki, katta karvon, ya'ni o'zi bilan birga katta bir boyliklarni ham olib ketadi. Nodir Muhammad Makka haj ziyoratiga yo'lga tushadi. Lekin u bu niyatiga yeta olmaydi. Eronning Simnon viloyatiga yetib borgan vaqtda vafot etadi. Va Nodir Muhammadning jasadini Eron shohi buyrug'iga binoan Madinaga borishadi. Va Madinaga borib, akasi Imom Quloxon yoniga Baqiya qabristoniga dafn etishadi. Bugungi kunda bu Nodir Muhammadning qabri Madina shahrida Baqiya qabristonida mavjud. Farzandlardan ro'shnolik ko'rmagan, xalq dardini his qilmagan Nodir Muhammadxon taxtdan voz kechib Makkaga haj safariga ketishga majbur bo'ladi. 1651-yilda yo'lda vafot etadi. Manbalarda aytilishicha Madina yaqinidagi akasi Imom Quloxon qabri yoniga dafn etilgan.